Üç parçalık haqida qissa nomli asardagi donishmandlar qatori. Üç parçalık haqida qissadagi 24 donishmandlar qatorining ikkinchi qismi, ya'ni darajadan tashqari katta mushovirlar. Birinchisi Jashu. Jashu degan kim u? Nurg'ullar bek tunmaydan yangi uch parchalikni ko'rgan, kitobni yoki ko'nisini ko'rganlar. Ko'nisda bu Jashu noit aniq chiqdi. Endi buni Dumovim deb qo'ydi, ya'ni zarxanda mushovirim deb qo'ydi bu. Hatto ba'zi tahlilchilarning orasida Jashuni birinchi o'rin qo'ydiganlar bor. Chunki buning har bir qitimliq taktikasi, tadbiri 90%dan yuqori amallashgan uchun to'g'ri chiqqan shu o'yincha qila olgan. Endi Jashumi shunday baxyaman, lekin buniki masabga tizilishlik sabab butun aql parastini pasibonining buyuk ishlar uchun sarf qilmagan mavju. O'zi aqlliq nurg'un ishlarni biladi. Lekin deymiz, xurriz qildigan uchun bunda o'zinalik tutib olgan. Nima deydik bu gapni? Endi buning ko'rsatgan aql parasti buni tadbirlariga qarsak, pasibonlar emas, o'zining tang ko'zlab turib chiqargan. Unisiga pasibonga o Jugulyang yoki Goja shu deganlardek bek sadoqatmami emas bu. Endi bu Savsovning mushaviri, lekin har bir ko'rsatgan tadbirda elni ilish, g'alaba qilish uchun emas, asosan o'zini saqlab qilish, o'zini ko'zish uchun tadbirlar. Endi mush jihatda Savsovning hayotini tan saqlab qolgan. Masalan, Chirbijingda bu ba Goja o'lib ketganlar. Mush vaqtning o'zida qo'shinni bo'lib ishlatishni, qo'shinning sonining noit ko'pligi oqsabda bu yerda Savrin nanjumbalikni mustaq saqlash deganda tadbirlarni bergan. Ya'ni mush vaqtning o'zida Chotmi kemet sapni tuzgandan keyin butun urushni bu Chirbidagi jangga butun lashkarni avatib olsak, mag'lub bo'lib qolsak, chekinish yo'limiz oz qoladi. Shuning uchun Savrin manchilik odamni, Savxun manchilik odamni Paloniyada, Mapukuniyada mandaq deb har tarafdan chekinishga tadbir tuzib qo'ygan. Endi bu jangda g'alaba qilamiz degan, lekin chuqum oyoq chekinib ketalaymiz degan tadbirni Jashu tuzib bergan. Keyin yana Xanjungda Macha bilan Jongluning o'tirisiga so'g'aqchilik salgan. Shuni bilan Savsov to'plangdan to'g'ash o'g'irlab ketgan shu vaqtning o'zida. Endi keyin bu Savpig'im xizmat qilgan. Endi shuning uchun bu yerda Jashuning oldingi tizilishga sabab birsi, buning pasibon uchun xizmat qilgan vaqt bir qadar uzun, ko'rsatgan xizmatlari va lashkariy tadbirga boy. Keyingi tizilib qilish sababini bayonlab bo'ldim. Darajadan tashqari mushovirlarning ikkinchisi Shuyu. Bu adam endi butkul Savveyning Veyxalligining Savsovning hisobda bosh vaziri butkul umum ishlarni, ichki tashqi ishlarni o'rinlashtirdigini mashu shunami? Endi men yengish parchalikdimi bu Shuyuniki buni aql parasti donishmandligi ajoyib ko'zga ko'ringan. Savsovmi men Shuyu bilan bo'lsa, shu changni boshqa qilib qolsa, xotirjam jangga chiqa oladi. Bu Savsovning ko'ngilligini yaxshi tep ola oladi. Buning aql parasti jirahni ko'rarligi, bildig'ini u bu jihatlarda haqiqatan ajoyib katta mushavir. Endi buning ko'pchilik so'raydigan bir savol, oxirida bu nima Savsov qarshi chiqdi deb tushunami? Endi bu yerga Shuyuning haqiqiy sadoqatman bo'ldigini xan haqolligi. Hargizmi Savsovning veyxalligi emas. Shuning uchun bu eng dastlabmi bir mezgil Savsov bilan bo'lgan munosabatda Savsovning qilgani xan haqolligi uchun garchi o'z bosh vazir vasmi, andaq vasmi bu qilganlarining hammasi endi bu yerga haqqan bek tushunmay qoladi ba'zi tadbirlarni mushunda qilish orqali yenilmash xan haqolligini yo'llaydi degandek holat bo'lgan. Eng oxirida to'qiyib ketganman. Bu yerga Savsov yenil o'zining bildigini qildi deb shuning bilan bu yerga Savsovga yuz yurgan. Shuning bilan oxirida endi bu o'lib ketdi. Uchinchisi Chujisumruq Pangtong Pangshuyan. Endi bu Chirbi urushida masalan yengish parchalikni qarsak bu yerdagi Joyi o'lib ketgandan keyin berib bu Joyini zangli qildi. Chirbi urushida buning nima ko'rsatgan to'kpisi bo'lsin, Liang Huanjining olqismanli yilni men tuzdim. Sharq ishlarni shamilni bu yerga Jugulyanga keldi. U bu Joyining yengilgan janglarini bir qator deb zangli qildi-ku. Endi kitobga yoki ko'nish parchalik qarsanglar Chirbi urushidagi eng halqiliq Liang Huanji olqisman yilni mushayatki Pangtong tuzdi. Yeni bu yerga Savsovning kemilarni Chotmi kemi altida tuzishini bu yerga Pangtong o'ttirib qo'ydi. Pangtong o'ttirib qo'ydi. Uning keyinda bu yenib kelib, ammo kemili mandaq keldi, endi o'tlar hujum qildi deb mandaq oldi. Shuning uchun bu yerga Pangtongning men Savsov sunchalarni olqinimda o'yintirgan tursam deya olishlik sabab mashada. Endi keyin qarsak bu Liubek alog'andan keyin birlikda berib Shichuanni elishib turdi. Lekin mush vaqtning o'zida diqqat qilsanglar bu yerdagi Pangtong bek hakavur üzünü köz bek amrak. Mesela üzünün bu Jovi'nin ölümü görüp üzünün Jovi'nin akıllıklığını ispatlığı sıkıntı kalkın aldı da kavurluk kılıp. Elimi bir yer lusu tunuydu ki bunu bombasa Jovi'nin kendini böyle kitip kaltıymış mı? Andi Lübe'ye arkadaşken ki mu üzünün ki çüzümlük Jugulyang'dan kılışmayını kaldığını ispatlaş. Bek töyüp gösterdik kip kitip.
Şunun bilan Shichuan hujum qilgan vaqtning o'zida o'zining jinini sepadi. Qaranglar, haqiqiy donishmand bo'lsa bundaq bo'lmaydi. Onunsiya bu yerdagi Pangtongning Liubeiga ko'rsatgan tadbirlar Zhuguliangning ko'rsatgan tadbirini qarab beqinglar. Zhuguliang eng dastlab bu yerdagi Jingjuni evalli deydi, bu yerdagi Liubei unmaydi, u degan meni tuqqanim tursa deb. Shuning bilan bu yerdagi Zhuguliang Liubeining ash xarakteri bo'yicha, buning mijozi tutgan yo'li, mardlikni cho'ng bilgan yo'li bo'yicha tadbir tuzib turdi. Liubeiga moslashtirib. Biroq bu yerdagi Pangtongchi mayli Shichuanni aldigan vaqtimizda yana o'zining yo'li bo'yicha qaramlik bilan, qorniyatlik bilan manda qilmasa qanday qildi deb buning tuzgan tadbirlari o'zining yo'li bilan buning qilganimi to'g'ri, lekin Liubeining xarakteri mijoziga tutgan yo'lga mos kelmay qoldi. To'g'rimi xatomi? Shuning uchun darajadan tashqari donishmandlarda 3-o'ringa tuzildi. Bu haqiqatan ajoyib katta mushavir. Balki sumurg'iga ko'tarilgan bu tog'bag'ida o'lib ketmagan bo'lsa, Liubeining keyingi ishlari bunday bo'lmasdi. To'rtinchisi Shishu. Endi Shishuga erishishdan burun qarsak bu yerga Liubei nurg'un janglarda mag'lub bo'lgan, ham nurg'un janglarda lashkariy tadbirni asos emas, haqiqiy kuchli hujumni asos qilgan. Tushunami? Endi bu Shishuga erishgandan keyin bu yerga Saurinni mag'lub qildi, 8 tarafli oltin klub sepini buzyapti, Fanchongni oldi. Shuning bilan bu rasmiy mushavir degan asli mandaq nochinaska. Bu quruq gap satadigan kitob xaltisi bu donishmandlarning roli yo'q deb o'ylab qolib ekanman. Asli buning roli tumanning lashkardan ortiqga. Menda kommunist mushkantoq Shujing taqsirining digini daraxtga menda mushavir bo'lmaydi deganni his qildirib qo'ygan adam Shishu. Endi lekin taqdir kaj qilib bu yerga Shishu buni xizmat qilib uzoq o'tmaylar Saosoning tikosidan otirib o'tib ketib qoldi. Shuning bilan Shishu ketgandan keyin bu yerga Liubei o'zining yuzini tashlab qo'yib, Zhuguliangning qishiga 3 qatim qaytlab berib zodi akamisan bo'lmaydi deyishlik sabab Shishuning ta'min tetib qoldi emasmi? Shishu ketishdan burun bu yerga Zhuguliangni Zhugokongning mendimi 10 narsa donishmand odam avo degandan keyin zodamisan bo'lmoqdak dedi. Mana Shishudan mashini bilib qolmagan bo'lsa, balkim Zhuguliangning qishqini undoq chiqib bo'lmasdi. Shuning uchun mush donishmandlarni tadqiq tushunib baqsaqlar, bu yerga kitob qaltisi quruq gap satadi deydigan donishmandlarning rolining o elender baturlardan neticesi üstün işgalligini tushunalmaymiz, his qilalaymiz. Ndasa keyingi katta mushavirlar qatori bilan mushavirlar qatori qatnashilgan bu danishmanlarni keyingi son so'zlab beray. Mazmunbek uzrab ketdi. Anglashpalar davomli Washingtonda pingning qilib qo'yinglar. Haqsiz yurgunlarni bir birib qo'yinglar, girilik qilmay, go'nju qilmagan ballar go'nju qilgan. Jumonlar. Rahmat.